Dadasi! He, ona! Hey, yo'qoldasan! Dadasi, bitta savolim bor-da, aytmasam bo'lmaydi. O, sani mana shu iflos savollaring deb yaqinda ajrashib ketamiz. Shu savol kechadan beri ichimda tirnayapti-da. Agar hozir shu savolni bermasam, ertaga peshingami, shomgami chiqarishadi-da. Iltimos xotin, bor o'sha burchak-murchakda o'ynab turgin. Yo'q, hozir aytaman. Savol. Hozir bir ikkita harom-harom savollardan beradi, hammasini rasvo qiladi. Men bitta narsani bilib qoldim-da. Ye, ey, sen butun mahallada nima bo'layotganini bilarding-ku. Qanday sen bilmaydigan narsa bor ekan? Nimani bilib qolganimni aytaveraymi? O'lsin, ayt. Men bor-ku, siz nima uchun meni yaxshi ko'rmasligingizni bilib qoldim. Bu menga ham qiziq. Nimaga ekan? E e e e Demak, yaxshi ko'rmasligingizni tan oldingiz. Ya, xotin, men seni yaxshi ko'rganman-ku, yaxshi ko'rardim, yaxshi yaxshi ko'raman-ku. Endi meni qaytadan sevib qolmagunizcha ko'zimga ko'rinmang. Tuppa tuzuk o'tiruvdim mana shu kitobchani o'qib. Bitta iflos savol bilan hammasini rasvoy raddi qildi. Xotin, men seni sevaman-ku. Sezmayapman-da. Sezishga harakat qilgin. Sezgim kelmayapti. Mayli, unda keyin kelarman. Mayli, xotin. Chalg'ima. Men sevishda davom etaman. Xotin, Nima? sani bir sevgani keldim-da. Sevgiz slabi. E, xotin shu paytgacha silabi emas edi, lekin Sevgingizni yaxshiroq isbotlashga harakat qiling. sevish muncha qimmat e? Xotin, Ha, ha, onangimga erkakdan safar qilib bordi. nima deysiz? Ifloslarcha sevishimni isbotlagani keldim. Endi bu sevgingizga sal ishonsa bo'ladi. Men seni boru pashshaday yaxshi ko'raman. E, nimaga pashsha deb? Pashsha nimani yaxshi ko'radi? Nimani yaxshi ko'rarkan? A buni ochiq oydin aytolmayman-u, lekin bizni sevgimiz mana shu sevgiga jija yaqinda. Tasvirlashni ham o'ldirib yubordingiz-u. Ha, bo'pti. Xo'sh, savolimga javob topdingizmi? Nima uchun meni yaxshi ko'rmas ekansiz? Nima uchun yaxshi ko'rmasligimni bilmayapman. Nima? Buyni sani. Bitta savol bilan yana hammasi boshidan boshlandi. Azizlar, xalqimizning bir muqaddas gapi bor. Yeganing shu bo'lsin.